Yer yüzünün tolali geçe bolsa hem Allahu Teala haklasa özü keçiradi, özü mağfiret kıladı. Min yıl yatıp alıp yığılıp tavba kısayız hem tavbayız kabul bulmaydı. Allah'a tavba kılış bilen bir gelikte namazının kazasını ötep beredi. Dünyada şunaka bir günahlar var ki insanını kılgen yakşı ameli tüfeyliden şu günahlarını Allah-u Teala ötüp yubaradı, avf etedi. Allah-u Teala innel hasenat yuzhibnes seyyiat dedi. Elbette haseneler, yakşı ameller bendelerinin yamanliklerini, günahlarını ketkizedi. İnsan tavbaksa günahı kebireleri ketedi. Lekin yaxshi amal bilan ham Allohu subhanahu va taolo bandaning gunohlarini kechadi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga bir kishi kelib, "Ey Allohning rasuli, men juda ham bir katta gunoh qilganman" dedilar. Bu hadisda gunohning nomi zikr qilinmagan. Shunda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam haligi kishiga qarata aytdilar-ki, "Onang bormi?" Yo'q, onam vafot etib ketganlar. Xolang bormi? Ha, xolam bor. Xolangga yaxshilik qilgan dedilar. Demak, mana shu gunohni kechirilishligini payg'ambar alayhissalotu vassalomdan gunoh qilgan banda so'rab kelganida, gunohimni Alloh kechirarmikan? Alloh tavbamni qabul qilarmikan deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam onang bormi? Yo'q, xolang bormi? Ha, xolangga yaxshilik qil deganlar. Agar onam bor deganlarida edi, onangga yaxshilik qilgin deb aytgan bo'lar edilar. Demak, mana shu gunohning kafforati, mana shu gunohning kechirilishligi onaga yo xolaga yaxshilik qilish ekan. Demak, biz Alloh taoloning qanchalik mehribon ekanligi haqida tafakkur yuritishimiz kerak. Biz o'zimizcha bir yaxshi amalni qilamiz, chunki Alloh taolo bizga ajr beradi deymiz. Lekin Alloh taolo shu amalimizga ajr, mukofot, savob berishlik bilan birgalikda ba'zi gunohlarimizni kechib o'tib yuboradi. Qanday fazli karami keng bo'lgan buyuk Robbimiz bor. Muhtaram azizlar, endi gunohlar bir qancha turlarga bo'linadi. Alloh taolo bilan bandaning o'rtasidagi gunoh zino qilishmi, xamir ichishmi, shunga o'xshagan amallar. Alloh bilan bandani o'rtasidagi gunohlar. Bu gunoh uchun banda Robbal olaminga istig'for aytib, tavba qilib, Allohga qaytishi kerak. Allohu taolo xohlagan bandalarining gunohini kechiradi. Agar bu gunohlar yer yuzining to'laligicha bo'lsa ham Allohu taolo xohlasa o'zi kechiradi, o'zi mag'firat qiladi. Ikkinchi turdagi gunoh bor. Banda bilan bandaning o'rtasidagi gunoh. Bunga Allohga tavba qilinadi, lekin bunga yana bitta qo'shimchasi bor. Haligi haq egasini kimga agar zulm qilgan bo'lsangiz, yo molini yegan bo'lsangiz, yoki obro'yini to'kkan bo'lsangiz, ranjitgan bo'lsangiz, agar molini yegan bo'lsangiz, molini to'lab berasiz. Agar ranjitib, mahzun qilib, uni obro'yini to'kkan bo'lsangiz, uni qalbini xursand qilib rozi qilasiz. Ana shunda inshaalloh taolo Alloh subhanahu va taolo bu gunohni avf etadi va kechiradi. Agar banda bilan bandani o'rtasida gunoh sodir bo'lgan bo'lsa, kimnidir haqqini yegan bo'lsangiz, yoinki kimnidir xafa qilgan bo'lsangiz, noo'rin zulm qilgan bo'lsangiz, agar u bandani rozi qilmasangiz, ming yil yotib olib yig'lab tavba qilsangiz ham tavbangiz qabul bo'lmaydi. Bu meni gapim emas bu. Nima uchun? U bandani haqqi, u haqqini halol etishingiz kerak. Ana undan keyin Robbal olaminga tavba qilishingiz kerak. Banda bilan bandani o'rtasidagi bo'lgan gunohni ishi qiyinroq. Bundoq olib qaraganda nima uchun desa, uni topib rozi qilish kerak axir. Bo'lmasa bo'lmaydi. U qalbidan rozi bo'lish kerak sizdan. Xohlasangiz molini bering, xohlasangiz mayli molimni bermasangiz ham men sizdan roziman desin. Demak, mana shu
tarafiga biz bugun e'tibor qaratib qo'yishimiz kerak azizlar. 3-chi turdagi gunoh bor. U gunoh ham Alloh bilan bandani o'rtasidagi gunoh bo'ladi-yu, bu tavbaning o'zi bilan kechirilmaydi. Misol uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda namozga buyurgan, roza tutishga buyurgan, namozni o'qimadi bir kishi. Allohga osiy bo'ldi. Alloh bilan buning o'rtasida gunoh sodir bo'ldi. Endi nima qiladi desa, Allohga tavba qilish bilan birgalikda namozining qazosini o'tab beradi. Roza tutmagan bo'lsa, qasddan rozasini ochgan bo'lsa, rozasini tutib beradi va kafforatini berib Allohga keyin tavba qiladi. Zikr qilib o'tganimizdek, gunohlar 3 turga bo'linadi. Hammasini zikr qilib o'tdik. Endi ularga qo'shimcha tavbaning shartlari shuki, inson qilgan gunohiga afsus nadomat qilishligi kerak. Shu gunohni tark etish kerak va bu gunohga qaytmaslikni azmi qaror qilishlik kerak. Mana shu 3 ta shart bo'lishligi kerak.